O'zbekiston hamda qirg'izistonlik Ariet Toktabayev. Mana endi ular aktivlik namoyish etishadi. Bobur, buyog'iga chalg'imaymiz. Albatta. Op, mana. Muxlislarga ko'zlarini yummaslikni tavsiya qilaman, chunki bu jang juda ham faol, chunki ikkita sportchi ham 2-0 yengilmas sportchi. Ajoyib. Ochiq jang. Ha, 2-0. Up, yana bosh qismiga Bir, ikki zarba. Zarbasi ajoyib. Zo'r. Ergashev his etyapti jarayonni. Lekin bosimni qirg'izistonlik qilyapti oldinga borib. Qirg'izistonlik sportchilar xuddi shunday bosim bilan boshlashadi jangni va raqibni toliqtirishga harakat qilishadi, lekin bu yerda o'zbekistonlik sportchi kurashda kuchli deb o'ylayman. Va uslubga kirishga harakat qilib Uslub, ko'rdi. Ajoyib usul. Qani? Ko'taradimi? Ajoyib! Ana takedown. Harakat. Yana bitta bola. Yo'q, endi. Endi sal pozitsiyamiz uncha yaxshi emas. Uncha yaxshi emas. Oyoqlarini to'liq o'tkazishga harakat qilyapti qirg'izistonlik sportchi va o'tkaza oldi. Back mount holatida bo'g'ish usuliga harakat qilyapti. Qo'lini ham o'tkaza oldi, eng yomon. Ikkita qo'l o'tdi. Harakat qilyapti bo'g'ish usuliga. Bo'g'ishga oldi. Yo'q, oyoqlar yechila oldi. Yaxshi. Oyoq harakatlarini yecha oldi. Bo'yin olindida, shunisi. 18 yoshli sportchilarni bo'g'ish oson narsa emas, Davron aka. Yengilmas sportchi, bu yerda psixologiyasi ham rol o'ynaydi, chunki ikkita sportchi ham yengilmas. Qizig'i shundaki, o'zbekistonlik sportchi ikkita jangini ham og'riq usullari bilan yengan. Qirg'izistonlik sportchi ikkita jangini ham zarbalar bilan yenga olgan. Ya'ni Hozir teskarisini ko'ryapmiz. Hozir qirg'izistonlik sportchi full mount holatida. Ha, bo'g'ishdan chiqib ketdi Ergashev. Bo'g'ishdan chiqa oldi, xuddi aytgandek. Yosh, energiyaga to'la sportchilar. Qoyil. O'zbekistonlik sportchimiz orqa back mountga o'tishga harakat qilib, lekin qirg'izistonlik sportchi yaxshi himoyalana oldi. Vaziyatdan chiqib keta oldi. Yaxshi harakatlar. Ikkita sportchi tomonidan ham ajoyib grappling bahsini ko'ryapmiz. Kurash usullarini yomon ko'radigan muxlislar uchun ajoyib jang. Siz ko'rib qo'ying, kurash nafaqat siz o'ylagandek zerikarli bo'lishi mumkin. Zo'r, zo'r temp. Umuman birinchi jangdagi temp qanday edi-yu, bu qanday ketyapti? Xuddi shunday pozitsiyalar almashishi juda ham boshqacha tarzda kechyapti. O'zbekistonlik sportchi endi ustunlikni qo'lga kiritib parterda. Bekorga haqiqatdan ham Umurzoqni natijasi haqiqatdan parterda ikkita jangda yakunlaganligi bekorga emas ekan. Bilimlari yaxshi darajada ekan. Lekin qirg'izistonlik sportchilarni bilamizki, oxirgi vaqtlarda juda ham MMA grapplingini Va hozir yaxshi pozitsiyada Ergashev bosim qilyapti, zarbalar berishga urinib ko'rdi. Back Bo'yinga ham to'liq back mountga o'tishga harakat qilyapti va o'tdi. To'liq back mount holati. Ana endi qirg'izistonlik sportchi o'zini himoya qilishga majbur bo'lyapti. Bu qiyin pozitsiya, bilasizmi? Juda ham sportchini siz raqibingizni ko'rmaysiz, uning qanaqa harakatlar olib borayotganligini ko'rmaysiz va raqib xohlagan xatti-harakatlarni amalga oshirish mumkin. Masalan, sizni bo'g'ish yoki og'riq usuliga chalg'ib. Mana zarbalar. Mana shu Umurzoq og'riq usuliga harakat qilmaydi. Shunchaki raqibni parterda zarbalar bilan yengishga harakat qiladi. Yaxshigina yog'diryapti zarbalarni. Va bu to'g'ri qaror deb o'ylayman. Chunki og'riq usuliga o'tish bu katta energiya talab qiladi. Full mountdan tirsak tirsak zarbalari yog'diryapti. His qila oldim hozir o'ng qo'lda berilgan tirsak zarbasini. 1, 2 zarbalar. Qirg'izistonlik sportchi juda ham qiyin holatda. Lekin tushib keta oldi. Ajoyib. Jismoniy holat ikkita sportchida alohida aytib o'tadigan darajada. Jismoniy holat haqiqatdan zo'r darajada, ikkita yosh sportchi o'zini ko'rsatishga harakat qilishi bekorga emas. Va endi qarang, pozitsiyani boy beryapti Ergashev. Teng. To'xtabayev yuqoriga chiqyapti sekin-asta. Pozitsiyasini yaxshilashga harakat qilyapti, lekin Latipov hozirda qarang, yaxshi. Umurzoq Ergashev, kechirasizlar hurmatli muxlislar, yaxshi. Umurzoq hozirda oyoq harakat, e'tibor qiling, bittagina Tizzani qorin holatga qo'yyapti va o'tgan qo'y. Birinchi raund yakunlandi. Oldi Umurzoq bu raund. Adashmasam, kichkina ustunlik bilan Umurzoqqa bergan bo'lar edim raundni. Lekin qirg'izistonlik sportchi ham endi ochilishni boshladi desam bo'ladi. Ha, u raundning oxirgi qismida tempni ushlab qoldi, aksincha Umurzoq charchadi biroz. Ha, Umurzoq o'sha aytganimizdek, bilasizmi, ko'pchilik tepada turib raqibni full mount holatda turib nazorat qilish osonlikdek ko'rinadi, lekin Habib Nurmagomedov bir vaqtlar o'zini darsligida otasi o'rgatgan elementlarni ko'rsatish vaqtida aytgan ediki, raqibni man oyog'im bilan ushlab qolaman, hamma mani qo'l harakatim bilan ushlaydi deb o'ylaydi, lekin oyog'im bilan ushlayman. Bu yerda energiyangiz, bilasiz, oyoq katta energiya talab qiladi, oyoq bilan nazorat. Bu yerda bizni hamyurtimiz oyog'i bilan ushlashga harakat qildi va bu katta energiya talab qiladi, bunga katta jismoniy tayyorgarlik talab qilinadi. Qani endi, parter man uchun qiziq bo'ladi, bilasizmi nimaga? Ikkita sportchi terladi, bu yerda raqibni nazorat qilish anchagina qiyin bo'ladi kurashda. Ketdi, ikkinchi raundga start berildi. Ikkinchi raund. Bugun ikki sportchidan bittasi o'zini 0 natijasini yo'qotadi, yengilmaslik statusini yo'qotadi. 2-0 ikkalasida ham. Xuddi shunday, ikkita 2-0, 100 Oo! Uchburchak usuliga o'tishiga bir baxya qoldi. Agar o'tadigan bo'lsa, bu turnirdagi eng chiroyli, nafaqat turnirdagi, bu yaqin oradagi MMA usullarida eng takrorlanmas usullardan bittasi bo'lardi. Aylanma oyoq bilan back kick zarbasi, sakragan holatda va og'ritish usuli undan keyin. Bonusga da'vogar bo'lardi hozir agar Albatta, agar maqsadiga shu usul yetganda. o'xshaganida, lekin ko'rib turibmiz, qirg'izistonlik sportchi har doimgi qilinadigan usul, ya'ni jangni quritish bilan shug'ullanyapti, ya'ni vaqtni o'z foydasiga hal qilish, shunchaki raqib nazoratini qo'l ostiga olyapti. Tirsak zarbalari. Javohir Latipov nimagadir chiqib ketishga kamroq harakat qilyapti. Umurzoq Ergashev. Umurzoq Ergashev chiqib ketishga harakat qilyapti. Va yana bu endi birinchi raundga o'xshash pozitsiya. Xuddi shunday, faqat hozirda Ariet To'xtabayev hozirda. Voy, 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 yog'diryapti lekin. Xuddi shunday. To'xtabayev. Bu to'g'ri qaror. O'girilgani to'g'ri. Da. Lekin Umurzoq bunaqasiga Ergashev. ham. Yaxshi. Mana harakat. Ajoyib. Zo'r. Ajoyib, mana yana bir bor ko'rib turibmiz. Bu jang bizga Oo, tirsaklar. zarbalar, yuqoridan. ketma-ket zarbalar yomg'iri. Ishlayapti, ishlayapti Umurzoq. Ground and pound zarbalari ko'rib turibmiz. Tirsak. Tirsak. Va bel. Oyoq Bel nazorati bo'yin. bilan ushlashga harakat qilyapti. Lekin nima uchun oyog'ini yopmayapti Umurzoq? Ha, Qarang, qulf oyoq qilolmayapti. ochiq holatda turibdi. U agar oyog'ini yopganida edi. Endi 19 yoshda hali tajriba, Ha, albatta. yetmayapti-da ozgina tajriba. Birozgina tajriba yetishmayapti. To'liq raqibni mana ochdi oyoq. Xuddi shunday, ketyapti. mana minus, lekin ancha talofat ham bo'ldi bu Ancha raundda. talofat. Va yana ketdi Yaxshi. ground and pound. Tirsak zarbalari. Tirsak zarbalari ajoyib. Nimaga davom ettirmayapti tirsak zarbalarini? Ana endi nazoratni 100% qo'liga oldi va Ergashev o'zini ketma-ket zarbalar yomg'irini raqibiga yog'diryapti. Wow. Ushlab, ushlab qolyapti Xavfli yana. holat. Xavfli holat, zarba 1, 2. Hozircha aralasha 3. olmaydi referi. Yo'q. Chunki raqib hozirda faol himoyalanyapti. Ha. Mana ko'rib turibmiz. Lekin Ariet qiyin ahvolda, juda ham qiyin ahvolda, jismoniy u juda ham toliqdi, yomon nafas olishni boshladi, chunki burundagi qonunga xalaqit beryapti. Ketma-ket zarbalar. Tirsak zarbalar. Va Og'riqli. juda ham og'ir zarbalar. Oo! Mana shu joyda referi lekin Yo'q, yo'q, hali erta. yaqinlashib ko'rdi, lekin Hali erta. uzoqlashdi. Xuddi shunday. Zarba. Voh. Oo, tirsak. Juda og'ir ahvolda qirg'izistonlik, ikki, urushda davom uch. etyapti. Umrzoq shu raundda hal qilmoqchi. Shu raundda, xuddi shunday, siz aytganingizdek, zarbalar manimcha endi yo'q, qirg'izistonlik sportchi o'zini yuragi qanchalik, jangchi yuragi borligini Qoyil lekin, isbotlayapti. qoyil, Qarang, qoyil, yotgan holatida qoyil lekin. Haqiqatdan. Wow! Og'riqli zarbalar. 1 daqiqa, hali vaqt bor, eng qizig'i. Hali vaqt bor. Lekin Ergashev pozitsiyani berib qo'ymasligi kerak. Hozir u jangni to'liq, yo'q. Qo'l, qo'lni Kimura, og'ritish Kimura usuliga usuliga o'tyapti. o'tdi. Kimura, qani xavf yo'q. Bilasizmi nimaga? Chunki bu yerda birinchidan oktagon setkasi xalaqit beradi. To'liq amplitudada qayirishga. Boshi Lekin bilan tortyapti. ko'rib turibsiz. Qirg'izistonlik sportchi boshi bilan to'xtatib turibdi pozitsiyani. Agar shu holat oktagon o'rtasida bo'lganida, bu balkim jangni tugatishi mumkin edi. Lekin qiyin holat, chunki yosh, egiluvchanlik holati xavfli holat, lekin jangni tugatadigan darajada emas. Ha, 10 sekund qoldi hozir. Endi chidab beryapti qirg'izistonlik sportchi. Bo'ldi, raund tugadi. Ikkinchi raund. Ha, oxirida qirg'izistonlik sal faollash, lekin menimcha hatto 18 ga ham tortadigan raund. 18 sal Ko'p, a? ko'proq, chunki qirg'izistonlik biroz baribir Ariet jangda faollik ko'rsata oldi ma'lum bir qismida. Agar Umurzoq jangni boshidan, raundni boshidan yiqitganida va jangni oxirigacha, raundni oxirigacha shunday harakat olib borganida edi, bu 18 hisoblanardi, lekin manimcha 19. Lekin mana bu zarba, mana bu holatlar qirg'izistonlik sportchini foydasiga. Bunda imkoniyat bo'ldi. Shu joyda 19 qilib ketdi-da. Xuddi shunday. Boshi va oxiri uni biroz qutqardi deyishimiz mumkin. Lekin raunddagi asosiy xavfli holat, masalan, umumiy holat, xavfli holatlarni uchta hisoblaydigan bo'lsak, ikkitasi Ergashevda. Bari qirg'izistonlikni ham bardoshiga qoyil qolish kerak. Albatta. Shuncha zarbaga turib berdi. Qirg'izistonlik sportchilar umuman buni hozir dunyo miqyosida tan olishyaptiki, O'rta Osiyolik sportchilarni jangga va charchoqqa va zarbalarga bo'lgan bardoshi, bu alohida e'tirof etib o'tilyapti. Chet mutaxassislar tomonidan bu alohida albatta tilga olinadi. Uchinchi raund. Ariet To'xtabayev. Agar Ariet To'xtabayev hozir jangni o'zini foydasiga hal qilishni xohlasa, aynan mana shu vaqti hozir. Risk qiladigan vaqt, a? Albatta, risk bo'ldi, yo'qotadigan narsa yo'q. O, yaxshi Yo'qotadigan narsa ishlayapti Umurzoq. Umurzoq ajoyib Bu chap qo'lda yon auditoriyaga ham ishlayapti. Oy, yana bir marta Albatta. takrorladi shuni. Shu Aytganingizdek, yiqilmaslikni ham o'zlashtirsa yaxshi bo'lardi. Bu chiroyli zarbalar ko'rsatishga harakat qilyapti. Ko'rinishini ham man alohida aytib o'tgan bo'lardim, yorqin ko'rinishdagi yigit. Esda qolarli. Uchta, to'rtta turnirdan keyin ham agar jangga chiqadigan bo'lsa, ha, buni ikkinchi turnirda ko'rganman deb eslay olasiz. Albatta. Haligi xarizmali. Xarizmasi va albatta harakatlari o'ziga xos. Lekin qirg'izistonlik sportchida hozir nazorat Arietda, lekin biroz faollik kam. Dana White Conor bilan birinchi uchrashgandan keyin, agar u urushishni ham bilsa, unda dahshat topilma degan ekanda. Albatta, aytganingizdek, nima uchun Konor dunyo darajasidagi yulduz? Chunki u gapirishni ham, uni uddasidan chiqishni ham biladi. Faqatgina eng qiyin raqiblargagina mag'lubiyatga uchragan Konor Makgregor. Shuning uchun alohida aytishimiz kerak. Men o'ylaymanki, bugungi turnirimizda Konordan kam yulduz bo'lmasligi mumkin bo'lgan jangchilarimiz bor, albatta. Shu ulardan biri hozir negadir o'rnidan turishga intilmayapti. Nimaga? Chunki Umurzoq Ergashev. manimcha biroz toliqqanligi va albatta balkim jangchi, bilasizmi, mana shunday vaziyatda man o'zim janglarda juda ham ko'p holat bo'ladi. Yengyapman, shunchaki uchinchi raundni tugatsam bo'ldi, 2-1 bo'ladi va jang mani foydamga hal bo'ladi deb xayolan qilib qolishi mumkin jangchi, lekin bu minus tarafiga o'ynab qolishi ham mumkin. Jangni oxirini doim o'zini foydasiga hal qilishga intilish kerak. Qirg'izistonlik sportchini ko'rib turibmiz, ko'z qarashlarga e'tibor qarating, buni alohida aytish kerak. Ha, u nimanidir mo'ljallab yaqinlashyapti, hech maqsadiga erisha olmayapti. Va shunaqa holat bo'ladi, siz ko'rib turasiz raqibga nima qilishingiz mumkinligini. Va mana oxiri referi. Referi zerikdi jangda. Ha, Lekin bilmadim, turg'izadigan holat Yaxshi. Yo'q! Oo. Juda Zo'r urinish, zo'r bo'ldi. Ergashev bizni xotiramizda qolishda davom etyapti bu yigit. Zo'r. Ergashev. Albatta, highlightlarda o'zini ko'proq ko'rishni istaydi shekilli bu yigit. Albatta, qon judayam faol, chunki burunda nafas olasiz. Bu ikkinchi raundni natijasida. Xuddi shunday, o'sha tirsak. Ariet ancha zarbalar Oh, yaxshi o'tkazgan. Sweep amalga oshirdi Ergashev, qo'l zarbasi. Bu epizod Ajoyib, yana publika auditoriya. bilan, auditoriya bilan ishlayapti. Ha, va ketdi ana. Ketdi. Qani, yigitlar, bizaga oxirgi ikki turnirni bizga turnirni o yaxshi chap qo'l zarbasi, lekin yana o'sha holat. Shu bitta kamchiligi bor, Ergashev zo'r zarbalar berib yiqilib tushyaptida. Zo'r zarbadan keyin xavfsiz holatda chiqib ketishni afsuski uddalay olmayapti Ergashev. Shuni o'zlashtirsa, daraja yana oshadi. Albatta, bu o'sha yoshligi va uni muxlislarni esida qolishga harakat deb baholab yuborsak bo'ladimi? Zo'r, siz to'g'ri baho berdingiz va bu haqiqatdan ham uni finish qilmagan taqdirda ham eslab qolishimizga sabab bo'ladi. Albatta, agar qo'polroq chiqadigan bo'lsa, bu jangda hamma narsa ko'rdik: grepling, ajoyib darajadagi grepling bahsini, стойка da bir nechta aniq zarbalar va yorqin holatlarni ko'rdik. Va mana bunday bilasizmi, mana shunday janglar kechani eng yaxshi janglari deb tan olish mumkin. Nimaga? Chunki tarozini pallasi ikkita jangchi tomonda ham o'ynab turadi. Biz aniq qaysidir jangchi ustunlik qildi yoki qilmadi deya olmaymiz, lekin umumiy jang sahnasini oladigan bo'lsak, manimcha, qirg'izistonlik sportchi hozir biroz faollashishi kerak bo'ladi. Arietda harakatlar biroz kam. Umurzoq chiqib ketishga harakat qilyapti, lekin qirg'izistonlik sportchi uni harakatini oldindan bilib turibdi. Yotishini qarang. Haqiqatdan esga qoladigan jangchi. Og'ritish usuli yo'q. Hakam xuddi shu holatda turg'izishini sezganday. Ketdi, hozir yana nimadir Qani, yigitlar. ko'rsatishga ulguradi bu. Jang oxiri, ya'ni Umurzoq, Ariet. so'nggi soniyalar. Aktivlik. Ariet bosim qilyapti, Umurzoq qarshi hujumda Jang va bo'ldi. yakunlandi. Bo'ldi. Oh. Biroz sportchilar Bo'ldi. qizishib ketishdi jangni oxirida. Menimcha, eshitmay qolishdi, chunki o'zim ham eshitmadim. Albatta. Auditoriya hayqirib eshittirmadi sirenani. Yo'q, hakam biroz o'rtaga aralashgandan keyin ham Ergashev biroz harakatini to'xtatdi. O, salto. Ajoyib. Gap yo'q, lekin Umurzoq Yo'q, Ergashev haqiqatdan. eslab qoldik. Ariet To'xtabayevga Oo, ham. Jarohat juda ham chuqur. Arietda juda ham jarohat chuqur. Ariet To'xtabayevga ham omad tilaymiz, chunki Albatta. Juda matonatli yigit ekan, oxirigacha jang qildi. Gap yo'q, Qirg'iziston MMA maktabi rivojlanyapti. Qo'shnilarimiz, doim do'stona munosabatdamiz. Albatta. Qirg'izistonlik sportchilar alohida MMA sahnasida o'zlarining o'rinlariga ega. Talofat jihatidan ham manimcha Ergashev deyarli, qarang, deyarli jiddiy talofat yetmadi unga. Endi Haqiqatdan. Ustidagi qon bu To'xtabayevning qoni. Albatta, bu yosh jangchilar bizga turnirni esda qolarli jangini ko'rsatdi desak bo'ladi. Gap yo'q, Ajoyib. rahmat. Jangchilarga rahmat aytamiz, chunki bunday jang uchun. Qani? Va so'z Ajoyib Bakirga. to'qnashuv. Ushbu jang g'olibi в данном поединке победу единогласным решением судей одержал Sobirxo'ja Andijon, O'zbekiston, Umurzoq.